Alaykum, qadrli YouTube ishqibozlar, akalar, sog'liqni liderini olaman deganlarga mana bitta lider papasidan keldi-yu. Ina bola. Ularni akalasi, ikkalasini ham quloqlariga bittadan ahamiyat berib qo'yasizlar. Inasi 6 tish, bolasi 5 4 5 oylik atrofida akalar. Sog'liqqa bitta ahamiyat berib qo'yasizlar, akalar. Qonida bola, yonida bola bo'ldi, akalar. Inasi 1000 dollarlik qo'chqordan qochib qolgan, akalar. Tarashan tug'ib bersa, ha, Xudodan. Bittadan layk tirsillatib, akalar, yaqin birodarlarga jo'natib qo'yamiz, akalar. Bemalol ekranda nomerlarga telefon qilaverasizlar. Bolasi sog'liq. Qonida bola, yonida bola, akalar. Puliga keladigan bo'lsa, akalar, 8,5 million kami ham bor, o'tib beriladi. Yaxshigina, akalar. Toshkentgacha доставка si ichida. Arashon uzidan telefon qilyapsizlar, yana o'tib ham beramiz, akalar. Bittadan laykni bosib, ekrandan nomerlarga telefon qilaverasizlar.